Ulug' tinchlikmi? Nega bunchalik uchrashgan kelyapti men bilan? Senda gapim bor axir. Menga qara. Ana o'turgan yigit senga kelganmi? Nima bo'lgan taqdirda ham Sevarani ushlab qolishing kerak. Olib qolishing kerak. Sizga meni bolaga biron nima qiladi deb kim aytdi? Shohruxning bolasi shu yerdami? Onasi ham shu yerda bo'lishi kerak. Nega men chaqirganimdi? Darro kelmaysan.